Qarshi tumanining Ko'jor qishlog'idamiz. Bizni bu manzilga yo'llagan masala qishloqni tuman markazi bilan bog'lab turuvchi avtomobil yo'li bilan bog'liq muammo bo'lib, ushbu muammo Ko'jorliklarni mana bir necha yillardan beri qiynab keladi. Texnika yurishga juda ham qiynaladi. Texnika odamni o'zi ham yura olmaydi kechqurun shu yo'llar. Dasturimizga yo'llangan mazkur murojaatni o'rganish avvalida qishloq yo'llarini hozirgi yangicha tizim bilan ta'mirlash mumkinligi xususidagi mulohazalarga ham bordik va bu boradagi mulohazalarimizni qishloq odamlari bilan ham o'rtoqlashdik. Ya'ni tashabbusli byudjet orqali obod bo'layotgan qishloq yo'llardan misollar keltirdik. Bunga javoban qishloq odamlari tashabbusli byudjet orqali ichki yo'llarni asfaltlashtirib olishganini mamnunlik bilan ta'kidlab, mazkur asosiy yo'l ichki yo'lga kirmasligini, davlat ahamiyatidagi yo'l ekanligini ma'lum qilishdi. Ichki yo'llarimiz esa 28 kilometrdan iborat bo'lib, shuni 7 kilometrini mana open budget hisobidan yutib va shu asfalt qilib oldik. Mana bu yo'limizni open budget hisobidan yuta olmaymiz, chunki bu davlat hisob ahamiyatidagi yo'l bo'lgani uchun asosiy e'tiborimizni xalqimiz bilan mana shu ichki yo'llarimizga qaratyapmiz. Yo'lning so'nggi 40 yildan ortiq vaqt davomida ta'mirlanmaganligi ortidan qisqa masofaga ham soatlab vaqt sarflayotganini bildirgan odamlar yog'inli kunlarda loy va shalobba, yozda chang to'zon ichida qolishayotganini so'zlashdi. Shahar chiqishga qiynalamiz, o'zim talabaman, o'qishga borishga qiynalaman. Taksilar qimmat. Taksichilarni ham tushunamiz, lekin bu yo'lda ahvoli juda ayanchli ahvolga-da. Yozga chang to'zon uyimizgacha boradi. Uyimiz 500 metr nariga bo'lsa ham chang to'zon shu yerdan ko'tariladi. Odamlar ushbu masalada yordam so'rab muntazam murojaat qilib kelishar ekan. Albatta ularning murojaatlari asosida yo'lning bir qismi o'tgan yillar davomida asfaltlashtirib ham berilgan ekan. 2023 yil hisobidan 1,5 kilometrini davlat tomonidan asfalt qilib berildi. Qolgan 2 kilometr 900 metri juda ayanchli ahvolga qolib ketgan. Biz bir necha bor mana shu bo'yicha murojaat qildik, xat chiqardik, lekin natijasi bo'lmayapti. Muammoni o'rganish jarayonida masalaga daxldor mas'ullar manzilda bo'lib, uning yechimi xususida quyidagicha izoh berishdi. Bu yo'l umumiy uzunligi 6 km. 6 km'dan oshiq buylam asfalt beton qoplamasi yotqizish niyatidan yotqizamiz. O'tgan yil ham 6 km 510 m asfalt beton qoplamasi yotqizildi. Bu yil hisobidan mana shu may iyun oylari davomida amalga oshirildi. Mas'ullarning so'zlariga ko'ra, muammo o'z holiga tashlab qo'yilmagan, vaziyatni yaxshilash borasida amaliy harakatlar boshlangan. May oyiga qadar yana 1 km masofada asfalt yotqizilishini bildirgan mas'ullar so'zlariga biz ham ishondik va o'tgan yilda boshlangan ishni ko'rib, bu so'zlarning quruq va'da bo'lmasligiga umid qildik.